kimyoviy bog'lanish 65 beshinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha 63 uchinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi quyidagi ma'lumotlardan foydalanib vodorod xlorid xloriddagi bog' energiyasini hisoblang Xo'p, kilojo taqsim molda bog' energiyasi bu nima bog' energiyasi bu shu bog'ni uzish uchun kerak bo'ladigan energiya yoki shu bog' hosil bo'lganda ajraladigan energiya ya'ni bog'ni uzish uchun energiya sarflanadi bog' hosil bo'lishida esa energiya ajralib chiqadi Xo'p. reaksiya tenglamasi berilgan vodorod bromid xlor qo'shilgan va vodorod xlorid va brom hosil bo'lgan Xo'p. vodorod va brom orasidagi bog' uzunligi e, bog' energiyasi uch yuz

720 yuz ya'ni 2 ga ko'paytiramiz 360 ni, 720 yetti energiya sarflangan ya'ni bu minus bilan yozamiz sarflanganligi uchun minus 720 yuz energiya ketgan degani vodorod bromid uchun endi xlor bir molekula xlor ishtirok etyapti xlor xlor orasidagi bog'ni uzish uchun ikki yuz energiya ketadi va hosil bo'lgan molekulalarning ichida moddalarning ichida xlor molekulasi yo'q demak xlor molekulasi ham ushbu bog'i uzilganligidan dalolat beradi ya'ni xlor atomlariga parchalangan bu uchun 240 yuz energiya sarflangan ya'ni -240 ikki endi hosil bo'layotgan mahsulot vodorod xlorid va brom vodorod va xlor orasidagi bog' energiyasi bizga berilmagan ya'ni buni topishimiz kerak bu noma'lum bo'lgani uchun buni x deb olaman vodorod va xlor bog'i mana bu yerda hosil bo'layotgan moddalarni ichida yo'q va bu bog' yangi hosil bo'lgan Reaksiya kirishayotgan moddalarni ichida yo'q ya'ni hosil bo'lgan moddalarda ushbu bog' yangi hosil bo'lgan ya'ni vodorod bromid parchalanganda chiqqan vodorod atomi va xlor molekulasi parchalanganda hosil bo'lgan xlor atomi ikkalasi bir biriga birikishi natijasida yangi bog' hosil bo'ladi vodorod va xlor o'rtasidagi bog' ushbu bog'ning energiyasi x bo'lsa xuddi shuncha demak energiya ajralib chiqadi bu bog'ni hosil bo'lishida ikki molekula hosil bo'lsa esa demak bir molekula uchun x bo'lsa ikki molekulasida 2 x ajralib chiqadi energiya energiya chiqishini demak plus bilan yozsam bo'ladi plus 2 x energiya chiqgan, endi bromni energiyasi berilgan bromlarni orasida 190 yuz energiyali bog' bor va bu bitta brom molekulasi bo'lgani uchun plyus bir bo'ladi hosil bo'layotgan modda brom bu bog' ham yangi hosil bo'ladi brom atomlari o'zaro birikish natijasida yangi mana shunaqa bog' hosil bo'ladi va bir molekulasida 190 yuz energiya saqlaydi va bu 190 yuz demak yangi bog' hosil bo'lishda ajralib chiqadi endi ushbu reaksiyani entalpiyasi mana bu yerdan chiqayotgan demak mana bu yerdan chiqayotgan energiya va bu yerda yutilayotgan energiya ana shu yerdan demak topiladi ya'ni qancha energiya chiqyapti 2 x energiya chiqyapti plyus bir yuz to'qson energiya chiqyapti va qancha energiya yutilyapti yetti yuz yigirma va ikki yuz qirq yutilyapti entalpiya bu tashqi muhitga nisbatan energiya chiqishini bildirmaydi quv tashqi muhitga nisbatan energiyani bildiradi ya'ni tashqi muhitga ajralib chiqqan energiyani quv bilan ifodalanadi entalpiya bo'lsa bu ichki energiyani o'zgarishi ya'ni ichki energiya to'qson kilojoulga kamaygan bu degani tashqi muhitga to'qson kilojoul issiqlik chiqib ketgan degani ya'ni bu yerda plyus to'qson ya'ni to'qson kilojoul issiqlik chiqqan deb olishimiz kerak chunki bu yerda mana ikki x bir yuz to'qson bu ajralgan energiya ajralgan energiya bu yerda esa yutilgan energiya agar ajralgan energiyadan yutilgan energiya kam bo'lsa bu yerda plus q bo'ladi ya'ni reaksiyadan issiqlik chiqadi bizda ham hozir minus delta ashligidan bilishimiz mumkinki q plyus bo'lgan ya'ni ekzotermik reaksiya bo'lgan issiqlik ajralib chiqishi bilan boradigan reaksiya bo'lgan demak ushbu tenglamadan kelib chiqadiki 2x, 1 ,90. 1 ,90, one, 2 x 190 190 mana bu yerda ikkalasi to'qqiz bo'ladi -960 190 bilan qo'shilib 2 x 770 qoladi 2x 770 yetti yuz yetmish barobar minus yetti yuz bu tomonga plus qilib o'tkazsam 860 bo'ladi 2 x barobar sakkiz qoladi demak bu tenglamani yuqoridan yozib olaman 2 x barobar sakkiz bo'ladi shundan topishimiz mumkinki x barobar 430 bo'ladi ya'ni har bir har bitta molekula vodorod uh, xloridi bog'ini uzish uchun 430 yuz kilojol energiya talab etiladi 430 yuz kilojol taqsim mol Xo'p, demak b javobini olishimiz kerak